Yigitler, Maraş'ta Ekoter'in keyfette devam ederkenmiz, ikinci şartımız savol-cevap şartı da iştirak etiş üçün barça cemalarını sahnege taklif kılamız. Merhamet. Demek, aziz muhlisler, hurmatli teletomoshabinlar, hammangizga juda yaxshi ma'lum, ikkinchi shartimiz savol-javob sharti bevosita mana shu sahnamizning o'zida bo'lib o'tadi. Biz faqatgina eslatib qo'ymoqchimiz, bu yilgi chorak final bellashuvlarida biz Telegramda gap tarqaldi degan jumlani belgilab berganmiz. Jamoalarga har bir savolga javob o'ylash uchun 1 daqiqa vaqt ajratilgan. Agarda javob topilmasa, biz navbatdagi jamoaning javobiga yoki navbatdagi savolga o'tib ketish imkoniyatiga egamiz. Undan avval esa, demak, biz birinchi shartimizni baholab olamiz. Namdo FM jamoasiga qo'yilgan ballar. To'r, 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 5, to'r ball. Shoshu jamoasiga qo'yilgan ballar 5, 5, barcha hakamlar 5 ball. Kimyogar jamoasiga qo'yilgan ballar 4, 4, 4, 5, 5 ball. Moliyachi jamoasiga qo'yilgan ballar 5, 5, 5, barcha hakamlar 5 ball. Va omadli gentlemanlar jamoasiga qo'yilgan ballar 5, 5, 4, 4, 5 ball. Demak, bu ham hali hammasi emas. Yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek, ikkinchi shartimiz savol-javob sharti 6 ballik mezonda. Demak, bu shartimizni ham Namdo FM jamoasi boshlab beradi. Marhamat, Telegramda gap tarqaldi. Telegramda gap tarqaldi. Jahongir Fozilxonovga Oscar mukofoti berilar ekan. Moliyachi jamoasi tayyor ekan, takrorlab berasiz, marhamat. Telegramda gap tarqaldi. Jahongir Fozilxonovga Oscar mukofoti berilar ekan. Ha? Jahongir Fozilxonov Oscar oldi degani, men Miss O'zbekiston oldim degani. Yaxshi. Shoshu tayyor ekan. Telegramda gap tarqaldi. Jahongir Fozilxonovga Oscar mukofoti berilar ekan. Alisher? Telegram deydi. Man telefonim mana qada. Telegram nima o'zi? Axirdan bilay, bu Telegram kecha chiqdi. Bizdan vaqtimizda faqat o'lim aka bilan 50 gram bor edi, tamom. Marhamat, o'zingizlarning javob variantingizlar. Telegramda gap tarqaldi. Jahongir Fozilxonovga Oscar mukofoti berilar ekan. Ha, endi Shokir aka Oscar mukofoti berilar ekan, lekin men tushunmadim-da, Jahongir akaga qaysi nimasi uchun Oscar mukofoti berilar ekan? Aktyorlik uchunmi, rejissyorlik uchunmi, prodyuserlik uchunmi, qo'shchilik uchunmi, qassoblik uchunmi, novoychilik uchunmi? Yo'q, masalani hammasiga da'vo qilmagan uchun berilar ekan. Yaxshi. Davom etamiz. Marhamat, Shoshu jamoasi. Telegramda gap tarqaldi. Bugun nima tarqaldi? Telegramda gap tarqaldi. Bugun nima tarqaldi? Yaxshi, 30 yillik savol bo'ldi. Moliyachi tayyor ekan. Telegramda gap tarqaldi. Bugun nima tarqaldi? Akajon, men ham Navoiydanman to'g'risi. O'zim bo'ya sahnaga chiqqaningizda bir tanish hit tarqaldi, bir tanish hit tarqaldi. Yuragim faqriga to'lib ketdi aka, sizlar noto'g'ri tushunmanglar, bu o'zimizni Navoiy azot tiqidida hayt hitlaringizdan aka. Yaxshi. Davom etamiz. Marhamat, Namdo FM jamoasining javobini tinglaymiz. Telegramda gap tarqaldi. Bugun nima tarqaldi? Shu savolingizni zo'r o'ylabsiz. Zo'r o'ylabsiz, ko'p o'ylabsiz. Ko'p o'ylabsiz, xo'p o'ylabsiz, xo'p o'ylabsiz, ozgina xo'l o'ylabsiz. Rahmat. Rahmat. Marhamat, o'zingizlarning javob variantingizlar. Telegramda gap tarqaldi. Bugun nima tarqaldi? Qobil. Bugun chislo nechi? 1-iyul. E, kallang chursin, biz bera yuribmiz. Navoiyda un bilan moy tarqaldi. Mahallagami? Ha. Yaxshi. Kimyogar jamoasidan tinglaymiz. Marhamat. Telegramda gap tarqaldi. Instagramda rasm tarqaldi. Kilogramdan gram tarqaldi. Mana qudamdan nima tarqaldi? Moliyachi tayyor ekan, marhamat. Telegramda gap tarqaldi, Instagramda rasm tarqaldi, kilogramdan gram tarqaldi, mani qudamdan nima tarqaldi? Men boya adashman, o'zi boyagi hit sizni qudangizdan tarqagan ekan. Da.
katta omadli gentlemanlar tayyor ekan, marhamat. Telegramda gap tarqaldi, Instagramda rasm tarqaldi, kilogramdan grant tarqaldi, mani qudamdan nima tarqaldi? Endi aka, Qudayiz Qashqadaryodan bo'lsa, endi yaxshi qo'ni urug'i tez tarqaladi-da. Yaxshi. Namdo FM. Telegramda gap tarqaldi, Instagramda rasm tarqaldi, kilogramdan grant tarqaldi, mani qudamdan nima tarqaldi? Biz rektorimiz bilan qudachilik qilayapmiz. O'g'lini olib kelganmiz o'zimiz bilan. Yaxshi. Shovshuv jamoasi bormi javob varianti? Marhamat. Telegramda gap tarqaldi, Instagramda rasm tarqaldi, kilogramdan gram tarqaldi, mani qudamdan nima tarqaldi? Qudangizning videosi tarqalib ketdi, hamma ko'rdi. Yaxshi. Kimyogar jamoasi. Telegramda gap tarqaldi, Instagramda rasm tarqaldi, kilogramdan gram tarqaldi, mani qudamdan nima tarqaldi? Qudamni Telegramdan bitta narsa tarqabdi, men haqimni tarqatib yuboribdi, tavba qildim. Men o'zim bilan o'zim gaplashar ekanman. Bu gapga umuman ishonmanglar. Bu gap umuman yolg'on gap. Men o'zim bilan o'zim umuman gaplashmayman. Odamlarga ham hayron qolaman, deb tushunmadim. Nima unaqa ekan? Bilmadim. Nima unaqa ekan? Hayronman, deb odamlarga umuman tushunmayapman, qaro. Rahmat. Davom etamiz, moliyachi jamoasi, marhamat. Bugungi o'yindan kelib chiqqan holda savol beraman. Telegramda gap tarqaldi. Namdu FM radiosining aytishicha, omadli gentlemanlar shov-shuv bo'lishi uchun qandaydir kimyogar tajriba o'tkazish kerak. Buni kim moliyalashtiradi? Kimyogar jamoasi tayyor ekan. Telegramda gap tarqaldi. Namdu FM radiosining aytishicha, omadli gentlemanlar shov-shuv bo'lishi uchun qandaydir kimyogar tajriba o'tkazish kerak ekan. Buni kim moliyalashtiradi? Nodiy bir minutga qaravor. Nodiy. Nodiy boya ko'tardi otidan. Kim men seni ko'taraman. Yaxshi. Ruslan Nuriddinov shekilli bu bolaning ismi. Omadli gentlemanlardan eshitamiz. Telegramda gap tarqaldi. Namdu FM radiosining aytishicha, omadli gentlemanlar shov-shuv bo'lishi uchun qandaydir kimyogar tajriba o'tkazish kerak ekan. Buni kim moliyalashtiradi? Shovshuvdan eshitamiz. Namdu FM radiosining aytishiga qaraganda, omadli gentlemanlar shov-shuv bo'lishi uchun qandaydir kimyogar tajriba o'tkazish kerak. Buni kim moliyalashtiradi? Buni moliyalashtirish uchun chiroyli dizayn bilan yaxshi million kerak-da. Yaxshi. Marhamat, o'zingizlarning javob variantingizlar. Telegramda gap tarqaldi. Namdu FM radiosining aytishiga qaraganda, omadli gentlemanlar shov-shuv bo'lishi uchun qandaydir kimyogar tajriba o'tkazish kerak. Buni kim moliyalashtiradi? Albatta biz moliyalashtiramiz. Chunki moliyachimiz, moliya instituti o'qiymiz. Pulli munosabatlarni ko'p o'rganib chiqqanmiz. Lekin men bir gapni eshitganman, hozirgi kunda ayrim talabalar domlalar pul oladi degan gapni rukas qilishadi. Bu bo'lmagan gap. Shunaqangi kasbiga fidoi, o'z kasbini sevadigan vijdonli domlalar borki, ular faqat darsga to'liq qatnashgan, o'qigan talabalargagina ozgina arzonroq qiladi. Yaxshi, omadli gentlemanlardan eshitamiz, marhamat. Telegramda gap tarqaldi. Eri-xotin urushi, doka-ro'mol qurishi. Demak, Telegramda gap tarqaldi. Eri-xotin urushi, doka-ro'mol qurishi. Jamoalarimiz birinchi shartda to'plagan ballarini sizlarga o'qib eshittirsam, demak, Namdu FM jamoasi 4.2 ball, Shovshuv jamoasi 5 ball, Kimyogar jamoasi 4.4 ball, Moliyachi jamoasi 5 ball hamda omadli gentlemanlar jamoasi 4.6 ball. Moliyachi jamoasidan eshitamiz, marhamat. Telegramda gap tarqaldi. Eri-xotin urushi, doka-ro'mol qurishi. Endi to'g'risini aytsam, bu xotin qanaqaligiga bog'liq. Masalan, menga gilam quruguncha urushaman. <Yeah. gülüyor>
Yaxshi. İsmi cismiga mos javob bo'ldi. Kimyogar, jamoasidan eshitamiz. Telegramda gap qaytardi. Ey. Telegramda gap tarqaldi. Dokaromol. Ey. Er-xotin urushi, dokaromol qurishi. Qurbonlarning urushi, yozuv-chizuv bo'lishi. Va kim shovshuv jamoasidan qoldi? Bormi? Marhamat. Takrorlaymiz. Telegramda gap tarqaldi. Er-xotin urushi, dokaromol qurishi. Endi oilaviy muammolarni bera, keyin Telegramga chiqarma o'ka. Qaymi? Sen mana boboylardan so'ra. Er-xotin qaysi payt urushadi? Tim bo'lsan madaniyat saroyidasan. Shuncha madaniyatli odamlar. Marhamat, o'zingizlar javob variantingizlar. Telegramda gap tarqaldi. Er-xotin urushi, dokaromol qurishi. To'g'ri, bu gap Telegramda tarqalib ketdi. Men bir kitob top oldim. Undagi maqollarni hammasiga er so'zi qatnashtirilgan. Mana qarang. Eri borni nozi bor. Ering tinch, sen tinch. Erni yugurgani somonxonagacha. Yoshlikda olingan er toshga o'yilgan naqsh kabidir. Erini ko'rib qizini ol. Eringa ish buyur, ketidan o'zing yugur. Tuyaga er kerak bo'lsa, bo'ynin cho'za. Rahmat. Rahmat. Ana endi esa hakamlar hay'ati a'zolaridan ham savol eshitamiz. Kimdan boshlaymiz? Marhamat, Olimjon Xudoynazarov. Assalomu alaykum. Kuzatib borayotgan tomoshabinlarimiz bilishadi, bir necha bellashuvdan beri men maqollarimizda umuman xalq orasida yurgan so'zlarni savol qilib beryapman. Demak, bu safar ham shunaqa. Telegramda gap tarqaldi. Kichkina demang, bizni ko'tarib uramiz sizni. Moliyachi jamoasi. Shuni men taxmin qiluvdim, shu nodira chiqsa kerak-ku. Demak, Telegramda gap tarqaldi. Kichkina demang, bizni ko'tarib uramiz sizni. Kichkina. Olim aka, gapingizga javob bering, ko'taring endi. Bu yog'ini o'ylamabmiz dedi. Rahmat. Yaxshi. Va Jahongir Fozilxonov, marhamat. Avvalambor assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Savolim Nodiraxon bilan bog'liq edi. Hozirni aytdilar. Va chiqaring, chiqaring. Ha, rahmat. Gelam quriguncha urushaman dedingiz-a hozir. Endi men tog'dagi qor eriguncha urushaman-da. Savolim shunga taalluqli. Telegramda gap tarqaldi. Agar siz bilan biz, ya'ni Nodirxon bilan men urushsam, kim birinchi taslim bo'ladi? Yaxshi. Namdo FM tayyor ekan, marhamat. Nodirxon bilan Telegramda gap tarqaldi. Nodirxon bilan men urushsam kim birinchi taslim bo'ladi? Agar Nodirxon birinchi taslim bo'lsa, sizga rostdan ham o'skirib berish kerak. Yaxshi. Endi javob berish bo'yicha sal yaqin keldingiz. Marhamat, omadli jang. Telegramda gap tarqaldi. Nodirxon bilan men urushsam kim birinchi taslim bo'ladi? Siz bilan bu kishi. Ursak. Ursak. Nega hamma bilib o'tiribdi kim yutishini? Qayinga. Yaxshi. Shovshuv, shovshuv jamoasi. Telegramda gap tarqaldi, Nodirxon bilan men urushsam kim birinchi taslim bo'ladi? Aka tinchgina kechirim so'rang. Uzr so'rang. Abi ko'rpaga qarab oyoq uzatmaysizmi aka? Uzr. Yaxshi. Endi moliyachi jamoasining o'zidan eshitamiz. Telegramda gap tarqaldi, Nodirxon bilan men urushsam kim birinchi taslim bo'ladi? Mayli, choxondan ko'rishamiz. Faqat tog'dagi qor chetroqda tursin-u, marojni yirgancha taslim bo'lasiz-u. Rahmat.
Bu javoblarning barchasi edi. Rahmat. Shuning bilan savol-javob shartiga yakun yasaymiz. Marhamat, jamoalar navbatdagi shartga tayyorgarlik ko'rishingiz mumkin.